Sen ne kaptar uchirmading? Meniki ko'rinmaydigan kaptar, sezilmayaptimi? Yo, noto'g'ri gumonga bormanglar, bizga просто qiz yetib. Bitirmonmiz qizlar. Jahon, birinchi sinfda bergan va'dang esingdami? Hali bizani so'nggi qo'ng'irog'imiz boshqacha bo'ladi. O'zim sani yelkamga chiqarib qo'ng'iroq chaldiraman. Va'da berasanmi? Мужик сказал, мужик сделал. Мужик va'dangni bajaryapti. Mana 11 yil ham o'tdi. Bizani sevgimiz abadiy qolsin deb Shahnoza plus Jahongir deb yozib qoldim. Shahnoz, bu daraxtda faqat ikkalamizni ismimiz bo'ladi. Albatta. Yomon menga vafodorsan, yur, seni yaxshi ko'raman, yur, suv o'ynaymiz. O'zingga ke, bitta qizni deb, ey. Nargizni qanaqa tashlab ketaman? Bo'ldi Sarvar, hali undan ham zo'rini topasan. Sarvar, tinishlimi, nima yig'layapsan? Sizni boshqa ko'rmas ekanman, shunga yig'layapman, Nargiz opa. Shahlo yomon kiyinib kelibdimi? Babur Madi boshqacha-da. Ey, direktor kelyapti, qochlaring, qoch, qoch, qoch. Ustoz, gaplashamiz. Yerting tashlab ket. Qolmadi. Bolalar, bitirdik. Yo'q bo'lib ketish yo'q. Har hafta ko'rishamiz. Ha! Медлячок, чтобы ты заплакала. Videoni shunaqa va'da berib, ko'rishmasdan yurgan sinfdoshlarga jo'natib qo'yamiz. Талантливо, ну как сумел на гитаре сыграл и спел.